Dyson şirkəti kiçəyü kündüz sun iyi nəfəs beruvchi uskunalar ishlab chiqarmoqda. Şirkət rəhbəri James Dysonga ko'ra, ular yangi turdagi uskunani Britaniya sog'liq saqlash tizimi nomidan qilingan chaqiriqqa javoban chiqarishmoqda. Hukumat koronavirusga chalinganlarga yordam berish uchun 10 mingta sun iyi nəfəs beruvchi uskuna so'ragandi. Telefon savdosida smartfon ixtiro qilingandan buyongi eng katta yo'qotish kuzatilgan. Bunga ishlab chiqarish va ta'minotga jiddiy zarar yetgani sabab bo'lgan. Fevral oyi savdo-sotiq 38% ga pasaygan. 2019-yil savdo hajmi 99 milliondan ortiqroq bo'lgan bo'lsa, bu yil shu vaqtga kelib 62 millionni tashkil qilgan. Britaniyada koronavirus alomatlarini kuzatuvchi telefon dasturi mashhur bo'lib ketgan. Dastur yaratuvchilari nima uchun ayrimlarda kasallik og'ir o'tishini tushuntirishni maqsad qilishgan. Bunga o'xshash telefon dasturlar hozir ko'payib ketgan. Mutaxassislar ulardan qaysi birini yuklab olishda ehtiyot bo'lishni maslahat berishadi. Va nihoyat Oskar mukofoti sovrindori islandiyalik bastakor yangi musiqa yozgan, ammo uni o'zi ijro etmayapti. Hildur Gudnadottirning musiqasini Tyurixda o'tayotgan ko'rgazma payti robot musiqachi ijro etgan.